Hammaga xayrli kun. Assalomu alaykum. Xo'sh, Samarqanddagi obyektimizga под заказ gidrokollektorlarimiz tayyor bo'ldi. O'zi ham bir kunda yasattirib berildi. 8 ta falli, kilovatt 50 kilovat, kirish chiqishi 40 резьба, fallari 25 tali mutant akalar. Hozir qolganini ortayotganini ko'rsatamiz. Hop, Waterpro jamoasi Samarqandga yuk ortishni boshladik. Почти ortib bo'lindi. Samarqandga qarab yo'l olishadi, xudo xolisa. Akalarimiz o'zlari qarashib yuborishdi. Bittasini ham qo'yamizmi ustiga? Частотный Yunus Pico Villo sirkulyatsioniy nasoslarimizdan gidroparabarier Waterpro mahsuloti hammasi ortildi, xudo xolisa. Masalan, obyektga borib olsa bo'ldi.